Alo, assalomu alaykum, hojam. Ho'p, alaykum assalom, Mohina. Hojam. Ho'p. Gapir, Mohina, eshityapman. Ha, sizni yaxshi ko'raman. Voy, asalim, man ham yaxshi ko'raman. Nima o'zida? Man sizni yaxshi ko'raman. Man ham seni yaxshi ko'raman, yig'lamang, asal qizim. Ha. Man bitta qilaman-ku. Hop, xayr. Alo, oyi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ha, nima bo'ldi? Sizni yaxshi ko'raman. Nima bo'lyapti? Sotilganni sizni hajilarga, umralarga olib boraman. Voy jonim bolam, rahmat asalim. Nimaga yig'layapsan, bolam? Shuni o'zi Urushdingmi bu kim bilan yana? Yo'q. Yaxshi ko'rganimga. Voy bolam, mani yuragimni siqma. Hech kim bilan urushmadingmi? Yo'q. Man ham seni hammadan ko'p yaxshi ko'raman, xo'pmi? Xo'p. Nima bo'ldi? Nima? Yig'lama. Alo.